99,9% bakteriyalarni nobud qiladigan emulsiya haqida eshitganmisiz? Oikos kompaniyasini Ultrasatin degan emulsiyasi bu jamiki ekologik sertifikatlarni hammasiga erishgan emulsiya hisoblanadi. Uni eng asosiy xususiyatlaridan bittasi состав ida kumush xloridi bo'lib, mazkur kumush xloridi butun bakteriyalarni 2 soat davomida devorga o'tirgan bakteriyani nobud qiladi. Va uni eng zo'r nimalaridan bittasi APD sertifikati. Bu Yevropa standartiga javob beradigan sertifikat bo'lib, xom ashyodan tortib natija oxirgi tovar holatiga kelguncha hamma mahsulotlari eko hisoblanadi. Bu mahsulotimiz A+ sertifikatiga ega, formaldegidi tabiiyki yo'q, no formaldegid, 100% va antibakterial emulsiya hisoblanadi. Bemalol Oikos kompaniyasiga kelib, showroomimizga kelib xarid qilishingiz mumkin. Yuvilish darajasi birinchi степень, ya'ni super моющий emulsiya. Mana Abdurashid aka dizaynerimizga, xudo xohlasa, mana kech ochilishimiz bo'ldi. Shuncha образец lar qilib berdik, 300 grammdan, 200 grammdan, xudo xohlasa, tanlab ketdilar. Shu образец larni ertaga jo'natamiz. Hammamizni ishlarimizga Xudoyim baraka bersin. Kelinglar, shunaqa образец lar kerak bo'lsa, bemalol qilib beramiz. 200 grammmi, 300 grammmi, bizada minimum 1 litr yo 5 litr aytmaymiz. Xohlagan количество da образец larni och ranglarni ham qilib berishga tayyormiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.